Longich kompaniyasida juda ham zo'r yengillik, qizlar. Kompaniyaga qiziqish bildirib, lekin kecha aksiyaga ulgurolmay qoldim deb xafa bo'layotgan aziz opa-singillarim diqqatiga, aynan sizlar uchun maxsus bu video. Kompaniya yana bir kun imkoniyat berdi, ya'ni 16 avgust kuni 20:00 gacha bu aksiyamiz davom etadi. A'zo bo'lasiz, 360 ming so'mlik, 370 ming so'mlik mahsulot xarid qilasiz, joyingizni aktiv holga keltirib, kompaniyada siz birdaniga 140 dollarlik 19% joyga chiqib olasiz. Bu nima degani? Ya'ni komandangizdan 19% daromad olasiz degani. Izingizdan bitta hamkor taklif qilsangiz, har bir hamkordan 68 400 so'mdan sizga 19% daromad beradi. Qancha sizni statusingiz baland bo'laversa, olayotgan daromadingiz ham ko'payib boraveradi. Aziz opa-singillarim, sizlarni Davletova Jayna strukturasiga, ya'ni o'zimni jamoamga taklif etaman. Men sizlarga kamgina summa bilan million million daromad topish imkoniyatini o'rgataman. Kecha mani bir kunlik daromadim 750 ming so'mni tashkil etdi. O'zingiz o'ylang, bir kunda 750 ming so'm. Longich kompaniyasida xohlasangiz kuniga 100 ming topasiz, xohlasangiz 200, 300, 500, million, 2 million, uni hammasi o'zingizga bog'liq, ishlashingizga bog'liq. Ограничение yo'q bizda, xohlaguncha topaverasiz. Qancha ko'p harakat qilsangiz, shuncha zo'r daromad topasiz. Keling, komandamga, hammasini noldan o'rgataman.